O'zidan o'zi aholi mana shu talab qilyaptimi hozir shunda odamlarga foydasi tegadigan ko'chani qo'yishimiz kerak-ku. Yo, loyiha o'zgarmagan, loyiha. Yo'q, qanaqa loyihani o'zgartirish? To'xtang, qanaqa loyihani o'zgartirasiz? Sen o'zingni bosib ol-da. Va men ishimni aytgan-ku. Senga 10 ta odam murojaat qildi nima? Ha, bo'tchi bu. Bir bo'lmaydi, loyihada yo'q-da bir. Loyihani ko'rsatib turibman, aka. Loyiha mana tasdiqlangan varianti mana viloyatdan tasdiqlanib kelibdi-da bu. Hamma nima qilyapti unda, aka, 3-chi. Qayergacha pul yetgan bo'lsa, ana shu yergacha qilgan. Butun dunyoga kulgi bo'lgandan ko'ra o'zlaringiz kelishib qilsangiz bo'ladi-ku, nima kerak buni? Kelishdik. Nimani talab qilayotganlaringizni bilmaysizlar, yanga. Talab qilayotganimiz sprek nima uchun oxirgi ko'chalar bo'lib kelyapti? Nima uchun? Qarang. Uyat bo'ladi. Buni Boburning o'zim men buzdim deb turgan ekan, biz nima deymiz? Aka, endi olib qarasa sizning jiyaningiz bo'laman. Yanga, bu jiyan bo'lsa siz indamay tursangiz bo'ladimi? Yo'q, jiyanim bo'lsa indamay turmay, haqiqat uchun talashaman. Haqiqat bo'lsin bu yerda. Kim birlashmas? Kim birlashtir? Sen bir Bu gapga. birlashtirdi hammani. Sen birlashtir. Hammani shu birlashtirdi. Mana kelsin. Kitobga borib ovoz bergan. Menga qarang, ovoz bergan bo'lsangiz ana shunda ovozimni sotib olib kelgansiz vaqtida. Sotib kelganim yo'q. 100% mana. Og'irroq bo'lgin. Meni shu lavozimimdan foydalanib demasin deb men o'zim ko'cham qildirganim yo'q. Olib tashlay dedim, qo'ydirmadim. Siz bo'lmaydi do'st, siz bo'ldi, уже ko'tariladi. Bu odam gapini eshitdinglar, hamma rozi. Bu yoq bo'ladi, bu yog'iga shag'al to'kib berasiz. Bo'ldi. Asfalt qilib berasiz. Xolos yana yutamiz hali. Bo'ldi, hammaga rahmat. Bu yerda ko'chaning yarmi puli, dehqon xo'jalik yer, aholi Mahallaga kirib kelishmi? Glavniy yo'lmi shu? Nimaga mahallaga kirib kelish mana glavniy yo'l. Bo'tchi bu. Bu eng chekada ochilgan ko'cha, yarmi dala deyapman. Aholi ser qatnov ichkariga qarab o'zi qatnov. O'zidan o'zi aholi mana shu talab qilyaptimi hozir shunda odamlarga foydasi tegadigan ko'chani qo'yishimiz kerak-ku. Bu ko'chada murojaat ko'paygani uchun bu yerda yurmaymiz biz. Mana yoqqa qarab yuramiz, hammamiz ichkariga qarab harakatimiz deb. Bu yerda siz yurmaganligingiz uchun qilinmayaptimi? Men yurmayman, u men Yurmaymiz do'st, yurmaymiz, o'shaning uchun qilinmagan do'st, aka. Aka, qo'shnilarga sen javob berish savol bor sizga. Glavniy yutilgan ko'cha qolib, hozir siz mablag'ni ortgan mablag'ni kiritaman deyotgan ko'chalaringiz birinchi o'rinda bor. glavniy ko'cha yutilgan ko'cha bo'lyapti. Yo'q, bo'lmayapti-da. Yo'q, bo'lyapti. Ana chertojni ongda rasmga tushirasizmi, ko'rasizmi? Yangi asr ko'cha bo'lyapti. Kirish joyi bo'lmayapti, aka. Kirish joyi qo'yilmadi uni. Yangi asr aholi ser qatnov ichiga qarab 5 ta ko'cha berilgan. Shuni qo'yilmagan deysizmi? Boshida shu va'da. Yo'q, qo'yilmagan. Yo'q, va'da berdik-ku, shunday kuruk qilamiz deb va'da berdik. 1100 ni o'z onamizdan o'lchagan. Qara, videomiz bor, to'g'rimi? bo'pti, qara. Videongizni tashib beraman. Endi ana shu ko'chani o'lchaganda video qilib mahallaning gruppasiga tashlaganmiz. To'g'rimi? Ishontirdingiz odamlarni. Bo'p, endi qara. Azmi uyimga olib ketyapman. Yo'q, qarang, o'lchanganmi bu mahalla? To'xtang, aka, bu mahalla o'lchanganmi qilinishi bo'yicha? Yo'q, yo'q. O'lchanganmi bu ham? Elektris o'lchab ko'ryapmiz. Ha, o'lchang. Mana o'sha asfalt qilish bo'yicha. Nimaga qilinmagan? Loyihaga mana ko'chadan aholining ko'p murojaat bo'lgani uchun mana shu bo'lyapti aka. O'sha loyihani o'zgartirdi. Qo'shni qishloqqa ketmagan bu yo Qanaqa loyihani o'zgartirasizlar, aka? Yo, loyiha o'zgarmagan, loyiha. Yo'q, qanaqa loyihani o'zgartirasiz? To'xtang, qanaqa loyihani o'zgartirasiz? O'zgartiradi. Hozir o'zgartirdik deb aytdi, siz nimaga o'zgartirasiz? Yo'q, o'zgarmagan. Mana shu loyiha o'zini og'zidan chiqqan gapni gapiryapman men. O'zgartirdik deb aytganda. Ukajon, bu yoqqa qarang-da. Nimaga o'zgartirasizlar? Ukajon, bu yoqqa qarang. Bir minutga hozir o'zingiz og'zidan chiqqan gap. O'zgartirdi degan yo'q, ukajon. Bu yoq ham men qilyapman. Raisam. Endi sharoitdan kelib chiqqan holda o'tiring maktabga, markazga keladigan ularni hisoblab, oshaqonlar bilan hisoblab turib, shuni hal qilgan mana shu ko'chalarga. Boyagini bo'lgan. Boshqa joyga ketgan yo'q bu. Bobojon sizga boshqa chekkaga ketgan yo'q. Bitta savolda qarang. Ha. Mana shu bog'ning pastini bilasan? Ha. Bog'ning pastida shunday ketaydi, ha? Misol uchun hammaniki men aytdim, aholiga gruppada aytdim, sababini keltirdim, gruppada aytdim, hamma ma'qul dedi. Misol uchun u mundaysiga hozir u bunday bo'layotgan ko'cha bor-ku, faqat o'sha ko'chadagilarning manfaati darvozasining tagi uchun bo'layotgan narsa. Endi qarang. Qara, sen manfaatni boshqa sizni bo'lganim yo'q. Men sizni bo'lganim yo'q. To'xtang, men sizni bo'lganim yo'q. O'tiribmiz bu yerda. Xo'p, aholi manfaati faqat shu yerdagilar uchun deyapman. Men oxiriga yetkazib olaman. O'shaning uchun bo'ladi, to'g'rimi? Agar shuni narsa kerak bo'lmagan ekan boshida, xalqni shunga ishontirib yutdik, to'g'rimi? Boshidan bo'ladi, kurik bo'ladi, avtotransport uchun ham hamma uchun qulay bo'ladi. Keyin ichidagilarni qilamiz. Ham aholi ishlaydi bir-biri bilan dedi. Hozir kimni ko'ngliga qaraysiz, agar normalniy janjaldan keladigan bo'lsa, misol
bu bo'layapti-da. Usmon narsa so'rasa nima deymiz? "Yo, sen shunaqa sabab keltiruvding. Biz ham mashinamda aylanib chiqib ketmoqchi edik, aylanib kirib kelmoqchi edik" desa, yo Urgunobod ko'cha, sizning ko'changiz shunday desa, yo va'davoz, ana u bo'lib qolyapmizmi? Endi shunday bo'lgan taqdirda ham misolda, shunday bo'ldi dek, keyin mayli Qo'zbo'ybo'g'on ko'chasi ham bo'lsin. Olim Makkaychin ko'chasi, narigi ana Zafar aka bor burchakdagi. Zafar akaning ko'chasi shu kirish. Keyin nima? Mombo gazchining ko'chasi kirish. O'shalarni qilib qo'ysak, ulardan nima kelib hech kim so'ramasa, nima qilmaymiz? Sabab nima bo'ldi? Tanlovga sabab nima bo'ldi? Gruppada aytdimi? Xalq roziligini oldimi, olmadimi? O'ylayman. Yo'qara, niye bu kadar sen? Sen hamma mana xalqning manfaatini o'ylayapti-da. Birov bir chekkaga tashib ketgan yo'q aslida, boshqa joyga tashib ketgan yo'q ukajon yo'qara. Hech kim tashib ketgan yo'q, o'zimizning mahallaga bo'lyapti mana shu. Xo'p, o'zimizning mahallaga bo'lyapti. Bu joyga sudrab olib ketib qolgan. Boshida hamma norozi edi. Endi bu yoqdagilarning hozir endi hammasi rozi bo'lib turibdi-ku. Nima kerak? Hamma rozi edi. Hamma rozi edi. Endi bu ko'chalarga berildi-da, odamlar uyg'on qoldi. Ha, haqiqatan so'rasak bo'ladi. Boraydi, so'raydi, to'g'rimi? Kelaydi, haqiqatan bizga. Endi qarang, mana shu to'g'ri tanlov bo'layaptimi? Misol uchun mana qarab bo'layapti-dagin, o'rtada bitta bedazor bor-dagin, keyin ikkita uy bor. Shu ikkita uyga borib to'xtab qolaydi. Misolda endi qarang, o'shani agar mana shu sizlardan murojaat kelganmi? O'shiga kelgan. Muhimdaga? Kanallarning murojaati endi gapirsin, o'rgangan gapirsin. Bo'ldi qol. Mana bular ham o'sha mahallaga yashaydi. Bu joyiga borib o'rganinglar, aka. Boramiz deb biz hozir boramiz deb o'tirib oldilar. Abdumanapmi isming? Bolam. O'tgan safar o'sha guruhni chaqirdilar, o'sha joyga borib to'xtadi. Bizda ikkita uy qolib ketdi. Ana shuning uchun bizning uy bo'lmadi-da, shu yetmay qoldi deydi, kabuk yetmay qoldi deydi. Men ikkigacha bu joyga borib kelay, bobur. Kelin. Bo'ldi, bobur. Alohida mahalla, Bog' mahallasi ham, bu sentr mahalla ham hammasi bunday olib qaraganda bitta mahallada. Mana bitta mahalla komitetimiz bitta, hamma narsamiz bitta. Bitta harakat qildik, jon kuydirdik, boshqa qildik. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Birinchi yaxshi ketayotdim, lekin o'sha yerda mana Orziqul akamni kim edi? O'tgan safar bitta guruhimiz bor edi-ku, nazoratchi. O'shalarning oldida nimaga yetmay qoldi bizga dedik. Yana safar qo'shamiz, yetmay qoldi dedilar, to'g'rimi? Hozir nima muammo bo'lyapti? Endi qarang, sizning gafingizni eshitdim, to'g'rimi? Sizning ko'changiz shuning uchun. Men nimaga talashyapman? Men ko'chamga 1 metr asfalt kiryaptimi yoki bo'lmasa nimaga to'g'ri tanlov qilmayapsizlar? Ana shu boqqa berilayotgan imkoniyat, misol uchun faqat o'sha ko'chaning o'zi uchun bo'lgan imkoniyat nimaga Urgunobod bilan Usmon Nasrga yoki mana kottej ko'chalarga berilmaydi? Nimaga 62 gektar o'rta kottejga berdi-ku, ikki chekadagida uy yo'q. Bir tomoningda uy yo'q, bir tomoningda uy bor. Yanagisida bo'ladi dedik. Haqiqatda oq, qora dedik, haqiqatdan ko'ndik. Endi mana uni keldi, misol shuncha aholidan e'tiroz chiqdi, xotinlar bor aytdi. Hammasini qaytarib boshqa qilib nima qilib o'zimiz xalq ishonchidan chiqyapmiz-da, misol. Yo, qarang, ishonchdan chiqyapmiz. Ularda ko'ngil yo'qmi? Yo, menda ko'ngil yo'qmi? So'ramayapman-mi? Endi hammaning ko'ngliga 100% qaralmaysiz. Nechta aholi bor Bobur Saqbuzda? 5144 ta xatlar olib chiqdi. Aholiga biz qaralmaymiz. Va ana shuni gruppada men aytuvdim, hamma rozi edi-ku. Gruppada men aytdim, hamma rozi edi. Siz menga gruppangizni ko'rmadingiz. Qarang, gruppangni qarang. Va'da berdi deb kutib o'tirdik. Ahol senga murojaat qilmaydi-da, tushundingmi? Hop, bu ahol menga murojaat qiladi. Hop, sizga murojaat qiladi. Mana ko'chada murojaat bo'lganmi? Yana safar xudo xohlasa yetib chiqsa qilamiz deb va'da berib shuni. Nechta olib kelamiz ko'chalarimizdan? Mana yoqdagilar murojaatni nima eshitmaysiz? Ha? 13 ta, 15 ta. Sizning ko'changizda nechta olib keldi? Sizning ko'changizda nechta olib keldi? Ha? Mana yoqdagilar murojaatni nima eshitmaysiz? Kelayotgan, kelmayapti. Yoqdagi murojaat ham kirish chiqish o'zingizning ma'nosi. Bot qarang. Senga, uka, sen o'zingni bosib ol-da. Va men hech narsa aytganim yo'q. Senga 10 ta odam murojaat qildi nima? 10 ta odam murojaat qildi. Mana murojaat daftarini tutib qo'yingda. Mana yerda 200 ta odam murojaat qildi. Qaysi birini qilasan? Kim? Men qilsamda bo'lsa 10 tani ham rozi qilaman, 200 tani ham rozi qilaman. Bu yoqda yana doполнительно rozi qilaman. Xo'p, kim 200 ta? Kim? Bular o'zining nafsi uchun yurib ketib qolyapti-ku. Kim nafsi uchun? Men shuni hammani misol uchun shuni ishni boshidan oxirigacha olib bordim, to'g'rimi? Ishni boshidan oxirigacha olib bordim. Hamma rozi. Boshidan o'zingni ega yasaomi? Bu yerda ega bor. Ega bo'lganman. Men ham sen agitator bo'lib tur, agitator gruppada aytib tur deganga sen o'zingni boshqacha yasa olasanmi? Yo'q. Voy.
Bo'ldi deb, bo'ldi-ku. Mana Aka, qarang, nega sizga bitta Ikki savol mingta bor. odam rozi bo'ldi. To'xtab turing, bir minut, hozir. Qarang, sizga bitta savol bor. Bu yutilgan pul kimniki? Kim ajratib beryapti? Xalqqa. Xalqniki emas, davlat puli. Davlat ajratib beryapti. Xalqqa beryapti davlat. Siz qarang, chiqaryapsizlar, bu o'sha anaqa open byudjetga chiqaryapsizlar. Mana bu ko'cha, mana bu yoqda ko'cha, 3 ta ko'chani chiqaryapsizlar. Siz boya so'raganimda, qani 3 ta ko'chaga nima qilindi desam, siz aytasiz, bundan ortgan pulga mana bu 3 ta ko'chani, 3 ta ko'cha kichkinani qo'shib yuboramiz deyapsiz. Bu qarang, birinchi ko'cha, ikkinchi ko'cha, uchinchi ko'cha bo'lmayapti-da, siz ortgan pulni anaqa ishlatishingiz kerak bo'lgan ko'chalar birinchi o'rinda bo'lyapti. Ortgan pul xalq yutdi. U qaytib kelish kerak-da. Sotish kerak-da bir. Qarang. Yo'q, qarang. Nimaga ko'chalar bo'lmayapti? Nima? Siz qarang, ortgan pul deyapsiz bu yerda aka. Qarang, ortgan puldan qolamiz buni deyapsiz. Ortgan Chunki o'tgan safar ham qilganmiz. Yo'q, qarang, open byudjetda yutilmagan bu yer. Yutilganmi? Nimaga qilinmagan? O'tgan safar ham yutilgan xuddi shu. Yangasi bu narga yonida u. Bunaqa uzunasi. Open byudjet. Yo'q, mayli. Yo'q, bo'ladi. Yashimcha bor, mana shu yerda bolalar turibdimi? Qardash, shu savxoz qilinyapti, baraka topqirlar, savxoz bo'lyapti. Savxoz deb mayli deb Uyiga olib ketgan yo'q. ruxsat berdik mayli deb. Nimaga ikkinchisi ham yana biz yo'qmiz? Shu savolga javob beringlar bizga. Voy, nimaga baqirasizlar? Nimaga baqirasizlar? Asal bo'layotgan joyda ko'rsin. Loyga botib yuraverishimiz kerak ekan. O'zi bor-da, shunda kelishmasligimiz kerak ekan. Hadi, Bobur buzibdi-ku, proyektni buzdim dedi. Proyekt qani? Mannop bu yoqqa kelsin. Yoqqa keng mannop. Qani proyekt? O'sha proyektni ko'rsatinglar bizga. Proyekt bo'yicha bo'lyapti. Yo'q, proyekt bo'yicha ko'chalar proyektda yo'q edi. Mannop bu yoqqa keng. Bormidi ko'cha? Yo'q edi. Yashayotgan hammasi odamlar savxoz. Yo'q edi. Skori kelsa qayerdan kirib keladi? Shu yoqdan keladimi? Sizlar birga qonunni men ham bilaman. Sizlar birga qonunni. Shu yoqqa borasiz. Yo'q. Mana shu trassa bo'lsin, biz indamaymiz. Mana shu trassa bo'lmagancha ham qo'ymaymiz. O'libsizda esa. O'ylaymiz. Manfaatimizni o'ylaymiz ekanda. Sizlar o'ylayapsizlar-ku, nimaga 5 ta ko'cha boshida kirgizgansizlar? Kirgizmanglar edi. Ketaversin, biz baribir mana shuni qo'ymagancha, qilmagancha qo'ymaymiz baribir. Beringlar shu ko'chani qutulamiz, qo'y. Bizning ko'cha bo'lmasa ham mayli. Loyda jursa ham mayli. Nekiraver sharmanda bo'lib, o'zlaring yerga sharmanda bo'lib hamma joyda. Nima qilasan? Bitta uyingni o'ylamasdan. Bu yog'i ham ko'ramiz. Bo'lmasa sherik emassiz sizlarga. Ko'ramiz. Ha, bo'tchi bu. Bir bo'lmaydi, loyihada yo'q-da bir. Loyihani ko'rsatib turibman, aka. Loyiha mana tasdiqlangan varianti mana viloyatdan tasdiqlanib kelibdi-da bu. Hamma nima qilyapti unda, aka, 3-chi? Nima qilyapti bu yerda? 3-chi mana yerda bo'lyapti-ku mana 3. Buchi bu? Men kirmaydim bu yoqqa bu. Yo'q, bir kirmaydim bu. Bir bo'lmaydi. Nimaga? Mana ko'rsatib turibdi-yu, aka, mana ko'rsatib turibdi-yu. Qanaqa bo'lmaydi? Mana ko'cham yangi asrda, buni chekada ko'cham yangi asr. Ha, shuni bo'layapti men. Ya, buchi bu. Bu yangi asrga kirmaydi. Ha, bo'ldi. Bu ham yangi asr, bu ham yangi asr. Mana 360 metrni qilib beryapti. 360 metrni qilyapti. Ya, xo'p, bu yoqchi. Bu yoq qilinmaydimi shunda? Yo'q, bu yoq bo'lmaydi aka. Voy aka. Bo'lmaydi. Siz tushunasiz-ku, biz o'z kuzatib boramiz-da. Aka, buni bu uyiga ya manfaatiga qilgan yo'q. Shunday. Ya, men aka maktabga qilinmasin, unga qilinmasin, qarshiligim yo'q. Yaxshi ish qilinyapti. Lekin mana bu yerda loyihaga kiritilgan-ku bu aka. Loyihaga mana kiritilgan. Buni respublikadan tasdiqlab. Ya, siz aka bu yerda loyihadagi qolib 5-6 ga anaqa qilib tashasiz hozir. Bu loyihada yo'q. Loyiha mana. Hozir men siz bilan loyihachilar chaqiraman. Aka, ortgan pulga deysiz. Ortgani yo'q-ku, bu bor-ku hali aka. Ortgan pulga qilingan deysiz. Ortmadi-yu hali. Ish tugatilgani yo'q-ku bu yerda hali aka. Ortgan pulga qilindi deysiz hozir. Bo'pti, hozir men siz bilan texnozor deb chaqiraman. Obedda keladi, gaplashiraman siz bilan. Qayergacha pul yetgan bo'lsa, ana shu yergacha qilgan. Ya, qarang aka, tushunadigan odam chaqiring bo'lmasam o'shalar bilan gaplashing. Chaqirdim-ku boya. Keladi hozir. 6 metr emas. 4 metr bo'layapti. Shuning uchun 3 kilometr bo'layapti deb tushuntiringlar. Men maktabga yo'l qilinishiga qarshi emasman. Yaxshi ish qilingan, lekin bu yoqlar-chi. Akajonim, hali bitta loyihada qolib ketdingizku. Yarim loyihamiz bor aka. Qadri. Unda mutaxassislik kelsa, aka, gaplashamiz. Belgilanmagan ko'cha, tasdiqlanmagan birinchi proyekt qanday bo'lsa, shunday bo'lsin. O'tgan safar ham proyekti bor-ku, shunaqangi chalkashtirib bo'lmaydigan ko'chalar bo'lib ketdi. Ana Kaltoraning ko'chasi, Eshonboboning ko'chasi nima uchun? Nima uchun shag'lat bo'lib ketdi? Ana shu savolga hech kim javob bermayapti. Endi ko'ryapsizda, chunki open byudjetda qatnashganlaringizni ko'rardilaringizda men. Qatnashib kerak bo'lsa pulni ham o'zimiz yig'ib
Aka. To'xtangizlar, berib baqir chaqirmas. Xo'p. O'zimiz shu yerning aholimizmiz hammamiz, shunday gaplashaylik. Masalan, mayli. Maqlasizlar, sizning hozir gapingiz. bir-birlarini kulmanglar deb sizlar butun hamma Qarang, eshiting to'xtang, meni ham. gapni eshiting. Kulmanglar deb butun elni ustidan kulib Hozir o'tiribdi hamma. kulyapti-da bular. Tushundim. ustimizda. Bizning mana shu elni ustidan kulyapti hamma hozir. Hozir mana shu qiliqlarimiz yaxshimi? Bitta elimiz hammamiz. Nimaga proyekt bo'yicha ketmayapti desa? Qo'yingizlar, bir-birlarini kulmanglar. Nimaga proyekt? Mayli o'sha open budjetda ham. Masalan, biz ham yiqamiz. Mana Baxtiyor aka ham guvoh kerak bo'lsa. Aka. Mahallaning raisining o'zi kulyapti bizning. Butun hammaga kulgi bo'lgandan ko'ra shuni o'zdan his qilamiz bo'ladi. Nima qilasizlar shuni? Yaxshi gap bilan tushunmasa nima qilaylik? Nima masala bo'lgan? Kim bo'lgan buni? Qanday qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Buni Birinchi proyektdan bu boshlab. qanaqa proyekt? Hozir to'xtab turinglar. To'xtab turinglar. Shoshmang. Tushunib baq kimsiz? Gapini eshitdik. Proyektni gapirmangiz. Proyekt qanday bo'lgan? Proyektni o'zimiz kelishgan holda loyiha qo'yilgan. Yutib turib, o'tgan safar ham ikkita loyiha yutilganda aholiga xizmat qilgan ko'rsak, masjid atrofi, maktab atrofi qo'yilgan, kelishgan holda, to'g'rimi? Bu proyektdan chiqqan holda hech qanaqa e'tiroz bo'lmagan. Bu safar ham proyekt qo'yilgan, ikkita loyiha yutilgan. Hamma pul yiqqan, kimdir bergan, kimdir bermagan. Xalqning hisobidan yutilgan. Hech kim 4 kishi, 5 kishining orqasidan emas. Butun xalq yutgan uni. O'shani ham bu ko'cha elga ko'proq xizmat qiladigan ko'chaga qo'yilgan. Uni masalan kimdir o'zining ko'chasini qo'ymagan. Masalan, boshqa qilinmagan. To'g'ri. Hech kim bir o'z manfaati uchun qilinmagan u. Shuncha aytyapman buni, qanday bo'lingan, kim bo'lgan deb. Misol uchun men ham o'zim ko'cham qildirganman, shunday gap so'z bo'lmasin deb. Lekin men qancha pul berganimni o'zim bilaman, xalq biladi. Men uni oshkor qilmoqchi emasman. Shuning uchun butun dunyoga kulgi bo'lgandan ko'ra o'zlaringiz kelishib qilsangiz bo'ladi-ku, nima kerak bor uni? Kelishdigan bo'lmadi-ku. Hozir bir-birlarini kulmanglar deb o'tirgandan ko'ra. Men kecha borganda so'radim, hokim kelganda bordim. Buni oldim, Muhiddinni oldim. Yana kim bor edi oldimda? Hozir Murod qarang. oldim. To'xtang, men gapimni eshitib. Keyin so'radim. Xo'p, ikkinchi loyihani dedim. Kim buzdi dedim, men buzdim dedi. Proyektni kim buzdi dedim, men buzdim. Sabab nima uchun? Sabab nimaga? Hozir bu proyekt biz uyga qildimmi, nima qilib? Asfalt qayerga qilgan? Yo'q, xo'p, oxirgi ko'cha nima uchun? To'xtang, yanga. Oxirgi ko'cha nima uchun? Mayli, Nimaga shoshmang. bu ko'chadan boshlanmaydi, oxiridan To'g'ri, kelyapti. mayli. Tushundim. Lekin bu ham kimdir qilgan bo'lsa uyga qilgan, shu mana shu boqning. Xo'p, shunday qilgan. Shu boqqa qilib bo'lyaptimi? Bunaqasiga aylab nima bu yoqdan kelmasin? Nimaga bundan ko'chadan kirib kelyapsiz? Sabab nimaga? Ya mayli. Ya Javob bera olmaysiz. Siz masjidga qayerdan borasiz? To'xtang. Siz maktabga qayerdan borasiz bolangiz? Bolangiz qayerdan boradi maktabga? Maktabga mana shu ko'chadan boradi. Nimaga? Mana yoqdan bormaydimi? Ko'chalar yaxshi-ku, mana loy bo'lib ketadi yanga. aka. Siz qarang, yanga. Bolangiz bunasiga maktabga boradimi? Shunaqasiga masjidga boradimi? Shunaqasiga bozor maktab magazinga boradimi? Boradi. Ya undan ko'ra mana 4 metrdan o'tib asfaltda borgan yaxshimi? Yoki 4 metr asfaltda yurib loyda borgan ma'qulmi? Qaysi ma'qul? Siz ayting. Kerak bizga bo'ldi. Qo'yinglar. Nimani talab qilayotganlaringizni bilmaysizlar, yanga. Talab qilayotganimiz proyekt nima uchun oxirgi ko'chalar bo'lib kelyapti? Nima uchun? Qarang. Nima uchun bu ko'chalar bo'lyapti? Yanga, oxirgi ko'chasini qarang. Mayli, oxirgi ko'cha kimning ko'cha bilmayman. Men aniq bilayotganim aytyapman. Mana shu uy, misol uchun yanga, mana shu uy 4 metr asfaltdan yurib shag'alda maktabga borgan yaxshimi bolasi yoki 4 metr shag'aldan yurib asfaltda borgan yaxshimi? Qaysi yaxshi? Aytingchi yanga, savolga javob bering bo'ldi. Proyektni xohlaymiz bo'ldi. Qarang. Bu ko'cha demayman. Mana men Yo, mayli. naryoqdan boshlayman. Agar mana bitta narsa, yanga to'g'ri tushuningizlar. Kecha men mana janjal bo'lgandan keyin men ichiga kirdim. Mana bitta ko'chani tekis bo'lgan ko'chalar qo'shilgan ekan, oldirgizdim. To'g'rimi? Oladida maksimal mana shu yerga beradi. Bu iminni bergan emas, kerak joyga beradi. Kerak joyga beradi. Kerak. Endi keladigan mehmonlar mana shu ko'chadan kiradi. Tushunma janjal qilmangizlar. Yanga tushunma janjal. Mana shu ko'chadan kirib keladi. Hozir siz hech kim kulmaydi. Hech kim. Mana shu yerda yanga. Boshqa narsani kuldik buni. Yanga. Qarangizlar. Boshqa narsani bo'lmaydi sizlarning ko'chalaringiz qilmanglar dedi. Kuldi mana shu kishi kuldi. Yanga. Men qarang, to'xtang. Janjal qilmangizlar. O'zimiz shunday. O'zimizning savxozniki bo'lib turib, ustimizdan kulgandan keyin nima keragi bor? Ana shunday. To'xtang, direktorman deydi. Men qarang, savxozning direktori emas. O'zimiz savxozning odamlaridan chetdan birov kulmasin. Nima keragi bor shuni? Esa nimaga bizning hozir oldimizda kulyapti? Sizlar bular yo'llaring bo'lmaydi deb kulgan mayli. Meni qo'ymayman mana shu odamni. Bu kulgan mayli. Hozir ertaga boshqa birovga chiqadi bu narsa. Ular kuladi keyin. Mana bayram qildi deydi, mazzax deydi, opium jo'tan yutibdi, bayram qildi deydi. Xalq osh qilmasligi uchun hal qilish kerak edi. Xafa bo'ldik. Ana shuning uchun aytyapman. Shuning uchun ham xafa bo'ldim. Mana proyekt bo'yicha ketmaydi-da. Bu oxirgi ko'chalar bo'lib ketyapti. Ana shuni yechimini biz o'zimiz qilamiz. Maylimi? Yechimini o'zi bo'ladi. Nima uchun naryoqdan bo'lib kelyapti degan sababi kecha kontorada bo'lgan vaqtda
har bir ko'chadan bitta vakil Qosim dedi. O'sha vaqtda tasavvur qiling. Asfalt mashina keladi, greyderlar keladi, bu yerdan yuryapti, to'g'rimi? To'g'ri. Nima uchun bu yerdan yuryapti? Naryoq chunki yangidan asfalt bo'lgan. U har biri 100 tonna, 150 tonnadan yuk bilan kiradi. Ertangi kunda naryoqdan bir chekkadan keldimi? Mana bu ko'cha misol uchun yarmigacha yetsa, qolgani yetmadimi? Nargi tomondan kirib bu tarafdan bo'p chiqib ketadi, bir chekkadan bo'p chiqib ketadi. Proyekt shunday. Bu yer asfalt bo'lsa, u taraf asfalt bo'lsa, ichki ko'chani ertangi kunda asfalt qilish uchun mana yangi asfalt u yo'q qilib beradimi? 8 qarsh qilinmaydi. Mana kelishib, misol uchun 4 santimetr bo'ladi. kelishib, mana masalan, mana Chorvoqda ko'chasini kelishib, chekkasini ozroq qisqartirib o'zlari kelishgan holda o'shani asfalti misol uchun agar latokdan latokgacha qiladigan bo'lsa, 1 kilometr yetsa, shuni sal qisqartirib 1,5 kilometr qildiryapti-ku. 1800 metr mana shu yerga qancha berdik-da, 1800 boqqa bergan. O'tgan safar ham mayli deb berdik. Yo, Bu mana safar ham yana o'tgan safar ham yo'q. qildi-ku. Mana ichki ko'chalarning hammasi bo'ladi. Bo'ladi, ichki ko'cha hammasi bo'ladi. Hammasi bo'ladi. Bu yerga yetmaydi-da. Yetganicha qiladi. Yetganicha qiladi. Mana qarang, yanga, mana shu ichki ko'chada ham sizning o'g'lingiz, sizning qizingiz yuradi-ku. Nargi ichki ko'chada ham sizning o'g'lingiz, qizingiz yuradi-ku. Meni boshqa birovga yurmaydi-ku. Men aytmoqchi bo'lganimiz, mana Shag'aldan 4 metrdan o'tib asfaltda yurgan ma'qul-ku. 300 metr, 300-400 metr. Mayli tushunyapmiz jon ko'chani. Mana shu yerlarda shag'al qiling, loy bo'lmasin, bu loy tarqarib olib ketadi deb. Qiladi, asta-sekinlik qiladi, boshqa qiladi. O'sha narsani qiladi deyish kerak-da, bularga o'xshab, yo'q bo'lmaydi demasdan janjalni ko'tarib olsangiz bo'lmaydi deb. O'sha narsani o'sha narsani tushuntirish kerak. Aka, biz o'zimizni olsa, yechim qilamiz. Hech qanaqa norozi bo'lmayman. Hech kim siz ustingizga kulmaydi yanga. Mana Bobur kuldi hozir. Mana ayollar turibdi hozir. O'zi kulyapti bu. Ko'chang bo'lmaydi, Kim Bobur kim? deb kuldi. Bu ham kuldi. Bu ham yig'lamayman. Kerak bo'lsa direktorning o'zi ham kuldi hozir. Hammalari mana shu yerda turdilar. Sen kuldingmi? Videoga ham oldim. Emin ko'rdim ana shu. Bo'lmaydi sening ko'chang degani uchun ham emin sizni qo'ymayman. Sizga aytdimi? Bo'lmaydi deb. Shu aytdi, mana tirik guvoh turibdi. Hammasi. Nima deyapsiz? Va boshqa narsaga kuldik biz muxlislar. Turbek kelayotganiga, Turbeklar bir hangamamiz bor. Shunga kuldik. Ayollar Yanga, to'xtanglar. Endi sharmanda bo'lmaylik. Ustiga kulmayman hech qachon. Menga qarang yanga. Hammaga kulgi bo'lmaylik. O'zimiz o'shaning uchun ham aytdik. Biz aytdik, savxozni yutib oldik, bayram qildik, elga osh berdik. Uyat dedik, ana shu mana shu yer ko'cha qolib ketsa dedik. Uyat bo'ladi. Mana Boburning o'zim men buzdim deb turgan ekan biz nima deymiz? Aka, endi rais bo'lib turib boshqarish kerakmi savxozni? To'g'ri, bu endi yosh, bu yosh bitta narsa. Yosh bu, misol uchun bu o'sha asfaltni uyga qildirgan yo'q. Yo'q, qaysi qarindoshingizga qildirgan bo'lsa aytingiz. Bizga ham ogohlantirish kerak edi deb aytibdi. Endi siz Ko'cha boshi bor deydi. Xo'jayingiz kim? Yo'q, to'xtang, ko'cha boshi bor deydi. Mahalla bizda mahalla ishlamasa, mahalla ko'miz pulini bilmaymiz. Aytmayman. Eshnazar Vasilbek. Asilning bolalari. Qaysi? Lekin bizga biron marta ogohlantirish berilmagan. Asil bor-ku. Tursun bar 80 oshon qo'shnisiz yashardik, oldimi? Xullas aka qilinadimi bu? Endi olib qarasa sizning jiyaningiz bo'laman. Bu jiyanim bo'lsa siz indamay tursangiz bo'ladimi? Yo'q, jiyanim bo'lsa indamay turmayman. Haqiqat uchun talashaman. Haqiqat bo'lsin bu yerda. Bu yerda borku, bog' savxoz degan hanga bo'lmaydi-da, sizlar shu narsadan kelib chiqaryapsizlar. Bog' savxoz deb o'rtaga bunday nizoni keltirib Shu paytgacha yanga qarang. To'xtang, ajrashmaydi. Yanga, mana shu bog'da birinchi uy bo'lgan payti ana shu qizlarni kelin olib ketgan payt mashina kira olmagan, to'g'rimi? Ana olmagan. Nivada olib chiqdi. Ana shuni ham biz shag'allashtirishimiz kerak-ku. Shuni shukur qilishimiz kerak-ku shunga. Bo'lyapti-ku sekin-sekin. Mana ham kerak bo'lsa biz murojaat qilamiz. Suv beringlar. To'xtang, nimaga 2 yildan oldin open byudjetda chiqmagansiz, yutmagan. Mana nimaga? Bu kishi birlashtirmaganda hech kim birlashmas. Kim birlashtir? Sen Bu birlashtirdi hammani. Sen birlashtir. Hammani shu birlashtirdi. Mana kelsin. Mana oldida to'xtang. Mana shu bola ham meni ko'rdi. Men o'zim maktabga borib ovoz berdim. Menga qarang, ovoz bergan bo'lsangiz ana shunda ovozimni sotib olib kelgansiz vaqtida. Sotib kelganim yo'q. 100% mana. Og'irroq bo'lgin. Yo, qarindoshlarimdan olib berganman sizga. Shoshmang yanga. Mana sen birlashtirding, xalqni kim birlashtirdi? Shu birlashtirdi. To'xtang, mana eshitdim. Bu buning fikri. Bu mening fikrim, ayollarning fikri. Bu Mana birlashtirdi. oldimda turibdi. Yanga to'xtang. Eshitgan gapni eshiting. Yanga to'xtang, mana so'rang. Xalqni kim birlashtirdi, qanday yutdik deb sen savolni bering. Men birlashtirdim desa men shuni ketaman. Birontadan qolmay shu yerda. Biz shuni mana bitta to'xtang. Mana yanga. Ko'rsataveramiz. Mana mayli birlashtirdi, bu agitatsiya qildi, to'g'ri, bu juda xizmat ko'p bo'ldi. Lekin hamma narsani mablag' motivatsiyani zo'r berdi. Ha, motivatsiyani bergan bo'lsa, siz qancha shu ko'nglingizdan chiqarib mana shu yo'lga qildingiz? Menga aytgan narxni beraverdim men ham. Uyimdagi
xonadonniki alohida, yillikniki alohida. Kerak bo'lsa o'zim bolalarim bilan olib borib berganman. Mayli, Mahallanikini uyga uy yig'ib olib borib berganman. Biz mana shu taraqqiyotga o'tib berayotganmiz yo'q, asfalt yanga. Xo'p, siz masalan million Aka qarang, bitta narsada masjidga borish yo'lini ta'mirlashga qarshi emasmiz yoki maktabga borish yo'lini ta'mirlashga qarshi emasmiz. Lekin bularni ham talabini ko'rib chiqish kerak-da. To'g'ri, mana qarang, aka. Biz maktabimiz mana shu yerda, markazda, masjid o'sha yerda. Biz ikkita loyiha yutganmiz. Birinchida, aka, o'zi biz bitta loyiha yutmoqchi bo'lganmiz, ikkinchisini prosta kirgizganmiz. Kirgizgandan keyin xalq birlashib ketdi-da, yutish imkoniyati ko'paydi-da, ikkinchi loyihani ham yutdik-da. Ikkinchi loyihani yutgandan keyin bo'ldik keyin. Eng aholiga xizmat qiladigan joyga bo'ldik. Misol uchun proyektga qaraganmiz yo'q. Masjidning atrofi, aholi bolalar maktabga boradigan yo'llar, eng asosiy yo'lni qildik. Hech kim norozi bo'lgan yo'q. Unga umuman qarshiligimiz yo'q. Nabrot yaxshi. Do'sti, bularnikini ham ko'rib chiqish kerak demoqchiman. Ikkinchi loyihada ham ikkinchi xuddi shunaqa bo'ldi. Ikkita loyiha qo'ydikda, hammamiz o'rtaga aralashib yutdik. Ana endi qarang. Bizda bitta narsa bor ekan, bu yerda aytayotgan narsa, mana 4 metr asfalt bo'ladi, anikacha, to'g'rimi? Mana tomonda 8 dan 10 ta xonadon bor. O'sha asfaltni bunaqasiga masjidga, maktabga qatnaydigan yo'llar, mana o'rta yo'llar bor-ku. O'sha yerga qo'yilgan. 4 metr shag'aldan o'tib turib, asfaltda 300 metr, 400 metr asfaltda borgan ma'qul-ku maktabga. Bolalar. Yo, boyaga yetayotganingiz yoki u yoqdan qisqartirib, bu yoqqa ham qilsak bo'ladi dedi. Bo'ladi. O'sha narsani qilib o'shani ko'rib chiqamiz, bo'ldi. O'sha narsa qilinsin, bo'ldi. Kechagi bitta narsani aytdik uni. Mana Zapravkan ko'chasi, to'g'rimi? Tekis joyini remontga qo'ydikda, o'shani mana hali qayerga qo'yiladi bilmayman. Qo'yamiz uni ham. Shunda hamma narsa bo'lib ketdi. Hozir aytibdi, mana eshiting, guvoh, mana eshiting. Mana ikkita ko'cha bo'lmaydi deyapti. Ichki ko'cha bo'lmaydi. Mayli, yanga, bo'lmaydi. Qarang, bitta narsada sizlar bitta tushunmay tarmashmangsizlar. Mana o'sha ko'cha kecha men ko'rsatib keldim. Boburni o'zini o'tkazdim-da, mana sen bilan gaplashdik, to'g'rimi? Bunga ham aytdim men. Qisqartiramiz dedim. Bu aloga ehtiyoj kamroq ko'chani kamaytiramiz-da, odamlar qatnov ko'proq joyga beramiz dedim. Beramizmi? Mana shu tushunib yurishimizning o'zi noto'g'ri. O'zingiz borib ko'rsan, uni siz oladi degandan keyin greder bilan surib, ana unga tayyorlab qo'ygan. Misol uchun, borasiz, ikkita uy bor, bu yerda bor, bu tomonda umuman uy yo'q. Shuni shunday shu yerga berib, ana ko'chani boshqacha berib qo'ysin, bo'ldimi? Bo'ldi, o'sha ana ko'chaning oxiridagini oladi, bo'ldi. Shu aholi oqimi uni shu yerga nima qilib tursin? Buni boshqa muammo yo'q. Hech kim norozi qilmaslikning iloji bor, prosta hech kim jon bergisi kelmaydi-da. Hadi yana joyga chiqib yurdi. Foydadan chiqarib. Bor. Bo'ldi, raisga shuni tushuntirib qo'ying, bo'ldi. Masala yo'q, aka, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Yo, bular gapiryapti, bular battar ko'tarilyapti-da, o'sha yechimini qilishga harakat bo'lish kerak, aka. Uni to'g'ri, uni endi bu ham yosh endi bu yil bo'lganda, endi hali xalq bilan ishlashga sal tushunamiz. Hozir men to'g'ri, yanga proyektni olib, masalan, bu yerdan qisqartib, bu yerda o'zi bog' yog' degan narsa yo'q-ku, hamma bitta xalq tosh kesgan. Birinchidan, ikkinchidan yanga mana shu yerni qisqartirgan bo'lsa, kimning uyiga yoki mening uyimga qilgan yo'q, misol uchun. Mana shu sizlarning mana bu yo'lda bu yoqqa qarab burayapti. Aholi ko'proq xizmat qiladigan joyga beryapti. Xo'p, birinchisini berdik, mayli, o'lsin dedik. Ya mayli, berganingizni menga bermayapsiz-ku. Mana shu, qarang, meni shu lavozimimdan foydalanib demasin deb men o'zim ko'chamni qildirganim yo'q. Olib tasha dedim, qo'ydirmadim. Mana shu gap so'z ko'paymasin deb. Kanturon ko'chasi sizning ko'changizga. Yoqda O'shanbovaning ko'chasi, ular umuman yo'q edi proyektda. Shular ham bo'lib ketdi. Lekin toza, zo'r yaxshi ko'chalar edi ana shu. Bog'cha bor u yerda, to'g'rimi? Ana shu yerda. Bu yerda misol uchun men bog'chani ushlab olasiz. Ya mayli. Bog'chaga bitta men bolam yoki kim bu hammaniki boradi-ku. O'shanbovaning ko'chasi umuman proyektda yo'q edi, bo'lib ketdi-ku. Bo'ldi-ku, shular. Nima uchun bo'ldi? Eshonbo'g'on ko'chasi bog'i yo'q ko'rdi, yanga ichkari. Bo'ldi-ku, qo'ying shahar. Eshonbo'g'on ko'chasi. Endi bitta narsa, bu yerda misol uchun aka, mana siz endi men xalq bilan yursizki ishlab. O'tgan safar ham mana shunaqa qilinganda, oxir ekonom bo'lgan asfaltni o'sha bog'chaning ko'chasiga qo'ygan. Ekonom bu yig'ilgan, masalan, ortgan narsani proyekti bo'lmagan u. Oxirida ortgan narsani qo'ygan. Xuddi shunaqa qilib aytayapman bularga. Hozir mana o'lchaydi, boyaginaqa keraksiz joylarni oladi-da. Yana qayerdan bo'ladi? Ayergacha keladimi? Ayergacha keladimi? Ya narog'ida yana kerak joy qo'yadimi? Buni bu asfalt birov hovlisiga qilgan joyi yo'q, molxonasiga qilgan joyi yo'q hech kimda. Lekin ana shunda kimdir, to'xtang yanga. Kimdir, bo'pti kimdir. Shunda o'lchab ketdi mana shu. Mayli, o'lchab ketdi. Anavlari kelib neda bizni deb o'lchab ketdi. Lekin ana shu narsa hamma ko'chani o'lchadi. O'sha narsani aka kelganimizda bo'ldi, yo o'lchab ko'ramiz hammasini, ortganiga bu yoqqa ham qilishga harakat qilamiz deganingizda hamma narsa joyida yopilardi. Bo'lmaydi dedingiz, bular bu ko'tarilyapti. Yo'q. Ularga bir haftadan beri shunday deb tushuntiribmiz. Men borganda unaqa demadingiz, aka. Yo'q bu yerda, proyektda yo'q u narsa dedingiz. Qilinmaydi dedingiz, aka. Shuning uchun bitta narsa, buni aka biz xudo xolasa ijobiy yechim qilamiz, hech qanday masala bo'lmaydi.
Hech qanday masala bo'lmaydi. Bu o'zimiz bilan. Men ayollar bilan, erkaklar bilan gap qilamiz, erkaklar bilan gaplashib, bu ham hech qanaqa bir maslahatsiz qilingan narsa emas. Oqsoqollar bilan, mo'ysafitlar bilan qilingan narsa. Bu o'zini o'tirib yoki o'zini uyi tomoni qo'ygan yo'q yoki qaysidir birovni uyi tomoni qo'ygan yo'q misol. Yo, uyi tomon qildi deyotganim yo'q, qarshilik ham yo'q, yaxshi qilingan. Lekin kelayotgan odam bilan gaplashish ohangi bor-da, aka. Siz bo'lmaydi do'st, siz bo'ldi, uje ko'tariladi. Ha, siz harakat qilamiz. Bu o'lchab ko'ramiz, bu yoq o'lchab ko'ramiz. Agar kerak emas joy bo'ladigan bo'lsa, shu yerga qo'yib berishga harakat qilamiz. Siz hammasi yaxshi. Endi bu prosta aka, to'g'ri, bu ayol yoshlik qilgan. Endi bu gapirsa o'rganib ketadi. Bu yil bo'lganda bu ham. Kim bilan qanaqa gaplashishni bilmaydi. Bo'lmaydi deyapti hozir. O'shaning uchun Yo'q, mana aytayapman. Mana bo'ladi deyaptilar. Bo'ladi deyaptilar. Qarang. Turdibek. Hozir ham bo'lmaydi deyapti. Bir chekkadan kelgandan keyin men Boburga ham aytdim. Shag'al yotqizdirib beringlar. Katok bor edi. Hech bo'lmasa loy bo'lmasligi uchun. misol uchun ana boya aytdim senga, ana boyagi firma bilan gaplashsang, mayli bu yog'iga bu yerda puling. Mana u sen xalq uchun hashar deb turib borki, mana shu yerda shag'al yotqizdirib ber. 10 mashina shag'al yedi. Eshitsaqmi? Hashar bilan yig'ib olsang bo'ladi shag'al. Qarang aka, hozir keladigan mehmon shu ko'chadan keladiki, yo shaqdan kelaman. Mehmon bilan o'zingiz bor. O'zimizni bolalarimizga bo'lgan qulaylik qilib berak, mehmon keladi, ketadi. Mehmon nima deysiz? Mehmon keladi, ketadi. Siz o'zingizni bolalaringiz 1 yil davomida maktabga qatnaydi-ku. Bo'lmaydi dedi-ku bu ko'chalar. Bizning bola bola emas, bularniki bolami? Endi bu yana deganingiz kim? Ular deganingiz kim? Yerda borki dahshat bola ko'p mana yerda. Maktabga bor. Yosh bola. O'sha bolalar mana shag'al. O'sha bolalar mana yo'ldan boradi-ku, yanga. Bo'lmaydi dedi-ku. Ularning gapiga ishonasizmi? Bularning gapiga ishonasizmi? Raisning gapiga ishonasiz. Sizning gapingizga ishonsizmi? Kim? Rais. So'rang, rais kimsan? Qaysingsan rais deng? Mana rais. Mana ko'cha bola bo'lmaydi, mana ko'cha. Bu ko'cha bo'ladi deb aytyapman. Bu ko'chachi. Unga yetsa bo'lib beradi. Pul mablag'ning o'zi chegarasi bor-da, yetsa bo'ladi-da u. Yetsa bo'ladi. Men kissamdan bermayman u yerga. Bu ko'cha ishim mana o'rta ko'chami? Mayli, qarang. Navbat qarang, o'rta ko'chami? Yo'q, o'rta ko'cha. Bu ko'cha hozir qaysi bor ko'cha proyektda? Mana shu undan keyin Bu yoqda nechta ko'cha bor? Bitta ko'cha qoldi. Bitta ko'cha qolib ketyapti hozir. Bitta shundan janjal. Hozir keyin bizim Shu ko'chani qilib bersa bo'ldimi? Mengacha loy kechib, keyin asfaltga chiqadimi? Shag'al qilib bering. Yaxshilab. Bo'ladi, ko'cha bo'ladi. Bizim bola men uy mana shu yerda shunday chiqganda ham. Shu ko'cha bo'ladi. Bo'ladi ana shu. Nima bo'ladi? Bu ko'chani bilmayman endi. Bu ko'cha shag'al qilib beraman, buni qilib beraman. Yo'q, asfalt bu yoq shag'al bo'ladimi, aka? Uyingiz qaysi? Hop, ko'chaning boshi. Ana shunday 4 metr asfalt bo'lib ketaveradi. Yo'q, mayli. Faqat loy bo'lib ketadi. Turan qilganmiz jon ukajon. Shuni loyda yo'q qilsin deyapman. Bu loyda bunday o'tib. Shu shag'al iloji yo'q. Ekan u chakmonab kelsak. Yaxshilab shag'al qilib. Greder bormay. Gaplashing shuni. Hashar qilsang beradi. O'da tekstil beradi. Ko'p desa bo'ladi. Shag'al qilib tekstil bersin bizda. Shuni so'rayman. Yanga bo'ldi. Narigi ko'cha bo'lsin. Bo'ladi. Narigi ko'cha bo'lsin ana shu. Ana ko'cha bo'ladi. Bu ko'cha ham, bu ko'cha ham bo'lsin. Bu ko'cha bo'lyapti. Bunday shag'al to'shaganmi? Oldi aylangan asfalt bo'ladi, nima qiladi? Mayli, o'zi ham boyda, boy boshda. Gapirib qo'ygan. Uni xato olmangizlar endi bu yosh. To'g'risida. Bo'ladi, bo'ladi. Shag'al qilib beradi. Avvalda qilsa bo'lmaydi. Shuncha g'alva kerak bo'ldi sizlarga ham Bu g'alvani prosta kim uyushtirdi bilmayman. Bu prosta bizning xalqimiz uchun Vaqroq chaqirsak bo'lar ekan. O'z siz tushuntirish bersangiz bo'ldi, shu bilan yopilib ketadi. Shunchadan to'xtam. Bu yerda kechagi qilgan bizni bayramimiz u yerga osh berganimiz boshqa mahalla bittasi eshitsa olib kuchimizga kuladi. Bergan oshing nimasi, qilgan qilig'ing nimasi deb. Ana shuning uchun proyektni buzmasdan qilish kerak edi. Sharmanda bo'lmas edik. Biz ham janjal. Bo'ldi, qaranglar, bular bu odam gapini eshitdinglar, hamma rozi. Yo'q bo'ladi, bu yog'iga shag'al to'kib berasizlar. Bo'ldi. asfalt qilib berasiz. Xolos yana yutamiz hali. Bo'ldi, hammaga rahmat.